Akalar, bu temir. Mana bu bo'lsa magnitniy sверлильный станок. Bu bilan nima qilsa bo'ladi? Temirni katta hajmda yoki juda ham noqulay joylarda teshadigan usta akalarimiz uchun qo'yasizlar, magnitni yoqasizlar, joyida qotdi. Apparatni yoqib, o'zingizga kerak bo'lgan оборотga to'g'rilab olib, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Bo'ylari, tushib chiqishlari. Bunaqa apparatlarni bizda sotuvda Boda brendidan 5-6 xil ko'rinishdagi assortimenti mavjud. Kimga shunaqa noodatiy, sifatli apparatlar kerak bo'lsa, kimga aloqaga chiqishni bilasizlar, hammanglarni do'konda kutib qolamiz.